Qassob akalarimiz mol qo'y so'yishganda odatda bezini olib kuchiga berib yuborishadi. Odamga mumkin emas, harom deyishadi. Bezi vazifasi gormon ishlab chiqaradi hamda enzim ki fermentli ishlab chiqaradi va ishqor ishlab chiqaradi. Masalan, ovqat yeganimizdan keyin o'sha ovqatimizni oshqozonga tushgandan keyin o'sha fermentlar bizaga xos bo'lgan oqsillarni paydo qiladi. Boshqacha qilib sodda qilib tushuntirganimizda, masalan, o'sha ovqatni kuchiga bersak, kuchiga et bo'ladi. Ya'ni uni yeb turib odamga aylanib qolmaydi. Ya'ni o'sha badanga, o'sha oqsilga aylanish uchun o'sha fermentlar muhim. Ba'zida qornimiz og'riganda ovqat hazm qilishga yordam beradigan dorilarni iste'mol qilamiz. Bu dorilarning tarkibida pankreatin degan modda bor. Bu cho'chqa bezidan tayyorlanadi. Pankreatin sut emizuvchilarning, odatda cho'chqalarning me'da osti bezlaridan tayyorlanadi. O'zingiz uchun ehtiyot bo'linglar. Rak onkologik kasallik nima degani? Ya'ni organizmimizdagi o'zimizni hujayralar, yot hujayralar bilan, yot organizm bilan kurashadi. Shuni rak deyiladi. Hech qachon kechki payt yoki uxlashdan oldin to'yib ovqat yemang. Agar ziyofatlar bo'lib qolsa, majbur bo'lib qolsa, shunaqa to'yib ovqatlanish kerak. Ikkita maslahat bor. Birinchisi, yoki sayr qiling, yoki agar imkoniyat bo'lsa, kontrast dush qabul qiling. Lekin aslo hazm qilishga yordam beruvchi dorilarni iste'mol qilmang.